Siz kerak edingiz menga. Yordamingiz kerak. Qanday? Chiroyli bola ekansiz. U gapot yozib turadi boydan beri. Rustammi? Chiroylimilar? Ha, симпатичный. Rustammi? Aniqmi? Sizga yoqmaydilarmi? Yoqmasam ishlarmidi shu paytgacha. Bo'ladi, o'rtancha. Ja zo'r demayman. Tanlab qoling endi, hozir sizga aytyaptilar, qarang, man cho'tda anaqa признавать qilmayapti, yaxshi ko'rishini deyaptilar. Kim? Siz. Voy. Voy, qanaqa savollar bo'lyapti? Gapiring, gapiring, gapiring. Advokatim. Dardlari ko'payib ketibdi, eshitardi. Qanaqa dardlari bor ekan? Sizga aytdilarmi? Ha, siz to'g'risida gaplashyotgandik, kelib qoldik. Ishonmang bilan gaplariga. Bo'rini yo'qlasang quloq ko'rinadi deydi mana. Ha. Lekin hech qaysi gaplariga ishonmang. Hammasi yolg'on bo'ladi. Shunaqami? Man gapirgan gaplar yolg'on. Bo'lmasa deydi. o'zingiz gapiring. Bo'lmasa o'zingiz gapiring. Gapirgan gaplar yolg'on deydi. Misol uchun, man Shakira bilan gaplashgan bo'lsam ishonmaydi. Yolg'onmi? Yolg'on emas. Nega ishonmaysiz? Misol uchun, man mana Jeki Chan bilan sindosh bo'lganman. Isbotlang. Siz shu harakat qilyaptilar, shuncha стараться qilyaptilar. Mana shu agar harakat qilayotgan bo'lsalar, bo'ylarini o'stirsinlar. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor. Shunda gapini tushundingizmi? Bo'yimni o'stirsa, demak rozi.